Gapiraman-da. Assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar. Bugun firmamizda katta majlis tashrif buyurgan hamma fuqarolarga katta-ka. Assalomu alaykum. Hardangidek, mana ko'rib turganingizdek sigirlarni suyaqab-suyaqab ustuna shaharga eksport qilib hammaga yordam beramiz, uy-joy bilan ta'minlaymiz. Hamma farosatingga molli taqdisi. Bu mening yordamchim Spasovniy Kazyol. Alo, nima qotta? Ha, Kristian, nima qilyapsan? Internet qidiryapman, rais bo'. Nimaga? Dilemi degan blogger katta konkurs boshlagan, obunachilarga 30 mingta sovg'a beryapti. Asosiy sovrin Golden House'dan uy remontlari bilan. Yo'q. Qolganiga 30 mingta 1 millionlik voucher. Yo'q, nima qilish kerak uni uchun? Buning uchun Dilemi podpiska tashlagan 99 ta xominga podpiska tashlaysiz. Xo'p, tashlang. Shu videoni tagiga 3-4 ta'g'iz belgilaysiz. Bo'ldi. Yo'q, kasal bor, butun mahallaga do'stini belgilab taqchir tashlasi bor. Sizlar belgilanglar, tashlanglar. Tayyor uyda tug'unxonasi bormikan? Go, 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 go.